Bugungi kunda mamlakatimiz iqtisodiyotining barqaror o'sishi va ichki bozor xavfsizligini ta'minlash ustuvor vazifalardan biridir. Shu maqsadda Raqobat qo'mitasi huzuridagi Raqobat siyosati va iste'molchilar huquqlari tadqiqotlari markazi tomonidan bozorlarning mahalliy mahsulotlar bilan to'yinganlik darajasi bo'yicha ekonometrik modellardan foydalangan holda chuqur va muntazam tahlil ishlari olib borilmoqda. Bu monitoring ishlari nafaqat statistik ma'lumotlarni yig'ish, balki iqtisodiy salohiyatni oshirish, importga qaramlikni kamaytirish va milliy ishlab chiqaruvchilarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan strategik qarorlar qabul qilish uchun asos bo'lib xizmat qiladi. Olib borilayotgan tahlil natijalari tovar bozorining ayrim mahalliy mahsulotlar bilan to'yinganlik darajasi yetarlicha ta'minlanmaganini ko'rsatmoqda. Tahlil natijalari muntazam ravishda ommaviy axborot vositalari, rasmiy veb-sayt va ijtimoiy tarmoqlar orqali keng jamoatchilikka taqdim etilmoqda. Bu jarayon iste'molchilarni xabardor qilish bilan birga ishlab chiqaruvchilarni yangi bozor imkoniyatlaridan foydalanishga undaydi. Bizning asosiy maqsadimiz ichki bozorlarni o'zimiz ishlab chiqargan sifatli va xalqaro talablarga javob beradigan mahsulotlar bilan to'ldirishdir. Markaz kelgusida ham iqtisodiyot manfaatlari, iste'molchilar huquqlari va mamlakatimizning barqaror taraqqiyoti yo'lida izchil faoliyatini davom ettiradi.